zamonaviy ravishda bu yerdagi bu qismida va bu yerda o'zlari ko'rishlari mumkin. Ko'rgan holatda mashinani o'z ko'zlari bilan shu yerdan shartnomasini olib to'lov amalga oshirishsa, 20 daqiqaning ichida mashinani olib chiqib ketishadi. Muammosiz. Zar bilan qoplangan farani ko'rsangiz bo'ladi. Juda ham o'zgacha xos dizaynda, chiroyli, old mordasi, derski ishlab chiqarilgan. Sizda nimalarimiz aka diska balon nuqtadan iborat. Mana ochilganini ko'rishingiz mumkin. Va aka bu oilaviy, oilaga juda ham ketadigan mashina sanaladi. Mana orqasini ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Mashinamizga 1 yil davomida 24 000 kilometrga motor, korobka, orqa moska bizga garantiya beramiz. O'zimizda servis mavjud. Servis ham mavjud, gaz servis ham mavjud. Bemalol o'zimizdan propan o'rnatib aytib o'tib ketishimiz kerak uni ham. Va mashinamiz ruliga to'xtalamiz aka. Ruli elektronik rul. Mana yoqib ko'rsamiz. Mashinamiz ruli elektronik rul va multimediyali bosq bo'limini ko'rishingiz mumkin. Bemalol bu yerdan monitorga oid jentrani ozgina ustiga ozgina qo'ysangiz jack G7 olasiz. Lekin ularga qaraganda ham komfortroq, ham funksiyasi ko'p, ham sifat taraflama sinovdan o'tgan mashina. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, akalar sizlar bilan Muhammad Ali, Ali Us kanalida bo'ldim. Do'stlar, bugun biz Toshkent Motors avtosalonidamiz. Akalar, salonda juda katta yangilik bor, akalar. Innomarka avtomashinalarimiz kirib kelgan. Jack avtomashinalarimiz akalar, hozir sizlar bilan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Olib o'tamiz akalar. Eng qiziqi, eng arzon narxlari hamda garantiyalar barchasi ichida. Akalar, oldimizda Muslim aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Xo'p, aka, ma'lumotlar olgani keldik. Xudo xolasa, chiroq qilib narxnomalar qilib bersangiz, obunachilarimiz uchun. Narxlarni sindiramiz aka bugun. Aha. Qaysi birdan boshlaymiz endi aka? Jack G7 dan boshlaymiz. Bozorda endi baribir tanilgan brend, ya'ni tanilgan turdagi mashinamiz. Avvalambor barchaga assalomu alaykum, Ali yuzi qadrli kuzatuvchilari. Bugun qarshingizda Jack G7 hamda Jack GS6 mashinalari hozirgi kunda bozorda ommalashishi kutilayotgan ikkita mashinamiz. Jack brendidan. Xo'p, aka bizlar beradigan narxi hech kim bermaydi. Chunki Toshkent Motors avtosaloni Jackni rasmiy dealer hisoblangani uchun faqatgina biz shu narxlarga olishimiz mumkin mashinani. Demak, Jack G7 dan boshlaymiz aka, narxi deyarli Monza bilan bir xil. Yoki Gentra'ni ozgina ustiga ozgina qo'ysangiz, Jack G7 olasiz. Lekin ularga qaraganda ham komfortroq, ham funksiyasi ko'p. Ham sifat taraflama sinovdan o'tgan mashina. Xo'p, demak tanishtirishni boshlaymiz aka. Mana old mordasidan ko'ryapsiz aka, rushotkalari balandligidan tushgan mashina va old taraflama juda ham chiroyli o'zgacha did bilan ishlangan mashinaligini ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqaga ikkita LED lampalar qo'yilgan mashinamizga ko'rishingiz mumkin. LED qo'yilgan mashinamizga. Xo'p, bu mashinamiz aka diska balonini keling ko'rsatib o'tay. 17 o'lchamidagi diska balonlari qo'yilgan. Mashinamizda albatta luk mavjud. Lukni ko'rsatishingiz mumkin. Eshigimiz ruchkasi besklyuchoviy dostupda. Aka, va mashinamizni keling orqa qismiga o'tamiz. Kia K5'ga o'xshagan holatda monoqoshi ulanib ketgan, ya'ni ikkita stopi bir-biriga ulangan. Mashinamizni orqa bagajini ko'rishingiz mumkin, juda ham keng. Jaydarichasiga aytgandagi 7-ta, 8-ta qop uni shunday bosib yuborasiz. Mashinamiz mana ko'rishingiz mumkin, bagaj ochilishi orqa laboviga ulanib ketgan, zamonaviy mashinalarga xos ravishda qilingan. Va bu mashinamiz motori haqida boshlab to'xtalishimiz kerak edi. 1.5 turbina motor, 150 ot kuchi va siz bemalol propanni mashinaga o'rnatishingiz mumkin. Aka, bu turbina motor bo'lishiga qaramasdan rasxodi yuqori emas. Rasxodi 7.5 litr tashkil etadi o'zini xarakteristikasida. Va mashinamiz 92 benzinda yuradi aka. Keling bo'lsa aka, ichini tanishtiramiz. Demak, mashinamizni ichiga o'tirib olamiz. Aka, bitta eshigini ko'rsating o'tirishdan oldin.
eşiğini koruyacağız mümkün ki. Korca materyaldan işlengen ve özgeçe kumuş rengdeki renkler maşinamızı kombinasyon kılınken. Maşinamızı eşiklerde hem patisakanın için joylar kılınken ve center zamoga ki bunun elektroni maşinamızda. Ake maşinamız size nasıl perforasyonlu korca yani terletmediğin maşina ve albatta kanisteler mavcud climate control, cruise controller geçe bor. Maşinamız ake endi bu yere elektroni emas, ruchnoy. Bu bitta minus tarafı aytib o'tib ketishimiz kerak uni ham va mashinamiz ruliga to'xtalamiz aka ruli elektroniy rul mana yoqib ko'rsamiz mashinamiz ruli elektroniy rul va multimediyali bosq bo'limini ko'rishingiz mumkin bemalol bu yerdan monitorga oid tugmalar joylashgan bo'lsa bu yerda cruise control tugmalarini ko'rishingiz mumkin xo'p mashinamizni tablosini ko'rsating aka mashinamiz tablosi va o'rta sensor monitorni ko'rishingiz mumkin aka. Konditsionerni ham sensor monitor orqali boshqarasiz. Konditsionerini, pechkasini sensor monitor orqali boshqariladi. Va bu yerdagi telefonni qo'yish uchun joy qilingan va mana bunaqa USB kabellar ham mavjud aka. Va buni uzatmalar qutisini ko'rishingiz mumkin. Avtomat korobka, mashinam start stopda oddiy kalit emas, start stop. Bu yerda tak mashinamiz qishki rejimda rejimga oid rejimi ham bor qishki rejim va mana bu yerda ruchnoy qismini parking uchun tugmasini ko'rishingiz mumkin. Ikkita pastakani joy va barani ko'rishingiz mumkin. Mana aka lukini ham aytib o'tdik, lukini. Mana mashinamizda luk mavjud. Va bu mashinamiz stenalari aka nima qilingan? Sportivni qilingan. Orqasini ham bir ko'rsatib o'tinglar aka. Va uni orqa qismini ko'rishingiz mumkin aka, stenalarini. Har bir yo'lovchi uchun aka bittadan xavfsizlik remini ajratilgan. O'zimiz GM mashinalariga xos ravishda remindan aka nima qilishmagan, ekonom qilishmagan. Bu orqasi ham aka korja stenadan qilingan. Mana bunaqa nimasini ham tushirib, bemalol qo'llarini qo'yib, qulaylik o'zlariga yaratishlari mumkin. Patistagani uchun joylari ko'rishingiz mumkin. Bu mashinamiz haqida qisqachasi shu aka. Keling endi GS6 mashinamizga o'tamiz. Bu mashinamiz G7 mashinamiz liftback sanalsa, bu mashinamiz endi SUV mashina sanaladi. Ya'ni crossover deyiladi. Mana old ko'rinishdan ko'rishingiz mumkin, ko'proq gibrid mashinalarga o'xshab ketadi, lekin gibrid emas, bu mashinamiz benzinlik sanaladi. Rasxod aka 7 litr tashkil etadi. 92 benzinda 7 litr tashkil etadi. Aka old ko'rinishi ham buni ham juda o'ziga xos dizaynda qilingan zamonaviy hol ravishda. Bu yerda aka bu qismida va bu yerda nimasini ko'rishingiz mumkin faralarni. Hozir yoqqanimda aka qanaqa yonishini ko'zingiz bilan ko'rasiz. Aga zar bilan qoplangan farani ko'rsangiz bo'ladi. Juda ham o'zgacha xos dizaynda, chiroyli, old mordasi, delski ishlab chiqarilgan. Sizdan nimalarimiz aka, diska balonlarimiz 18 o'lchamidagi diska balonlarimiz qo'yilgan. Bu mashinamiz aka, luka albatta mavjud mashinamizda. Keling ichkarisini qisqacha ko'rsamiz aka. İçkarısına oturuştan oldun aka, bunu yan bir eşiğini korsatayım. Bunun eşiği G7'ye karaganda ham çıralıyor o. Desem bu balığa bu miydi aka? Hop. Center zamogi polni elektroni va mashinamiz ruli ham ko'rishingiz mumkin elektroni rul va multimediyani boshqarish tugmalari ham mavjud. Mashinamiz ruli sportivni bunda va mana bunaqa o'ziga xos tabloni, ya'ni tablo bilan o'rta monitor birlashib ketganini ko'rishingiz mumkin. Juda ham o'zgacha xos dizaynda qilingan. Xo'p, aka tarpetkalarimiz korja. Korja ishlab chiqarilgan.
tag mamundi qismlarini ko'rishingiz mumkin va sdenalarini, sdenalar aka perforatsiyali korja materialdan qoplangan aka, perforatsiyali korja bilan qoplangan. Xo'p, aka buni sdenalari mana ko'rsatib o'ting, elektropaket sdenasi. Sdenasi elektropaket. Xo'p. İkkita podstakanlik uchun joy mavjud bu mashinamizda. Bezprovodnoy zaryadchik mavjud. Bu yerda ko'rsatib ko'rishingiz mumkin. Bu esa konditsioner boshqarish tugmalari. Bu mashinamizda nimasi? Uzatmalar qutisi, avtomat korobkaning nimasini ko'rishingiz mumkin. Richagini bu yerda parking joy va avtohold ham mavjud mashinamizda. Va mana bunaqa o'ziga xos bar, keng. Xo'p, aka mana nimasini ham ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Mashinamiz panorama lukni, panoramasini yarmi lukdan iborat. Mana ochilganini ko'rishingiz mumkin. Va aka bu oilaviy, oilaga juda ham ketadigan mashina sanaladi. Mana orqasini ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Bozorda ommalashayotgan, ommalashib kutilayotgan mashina aka bu. Mana ikkita podstakanlik uchun joy. Ko'rishingiz mumkin o'rtada. Aka mashinamiz keng. Trekkerga qaraganda ancha keng aka. Captiva bilan taqqoslash mumkin buni. Captivaga qaraganda ham kengroq mashina. Toshkent Motors avtosaloniga tashrif buyurishsa, mashinani o'zlari ko'rishlari mumkin. Ko'rgan holatda mashinani o'z ko'zlari bilan shu yerdan shartnomasini olib, to'lov amalga oshirishsa, aka 20 daqiqaning ichida mashinani olib chiqib ketishadi. Muammosiz. Aka mana bunaqa orqa o'rindiqlarda ham mana bunaqa nimalar qilingan, panellar qilingan. Aka savollaringiz bo'lsa bemalol bersangiz bo'ladi. Xo'p, aka ushbu avtomashinalar haqida qisqacha ma'lumot olib o'tdik Muslim akadan. Xo'p, aka endi obunachilar ichida albatta savollar tug'iladi ushbu avtomashinalar to'g'risida. Xo'p, aka bu ushbu avtomashinalarimizga garantiya, ya'ni xo'p, kafolat beriladimi ushbu avtomashina? Albatta. Jag G7 mashinamiz hamda Jag GS6 mashinamizga 1 yil davomida 24 ming kilometrga motor, korobka, orqa moska bizga garantiya beramiz. O'zimizda servis mavjud. Servis ham mavjud, gaz servis ham mavjud. Bemalol o'zimizdan propan o'rnatishlari mumkin ikkalariga ham. Xo'p, o'zimizda zapchastlarni ham o'zimizdan topishlari, zakaz berishlari mumkin. Doim oldin videolarda aytamiz, Toshkent Motors avtosalonida o'zini aka servis xizmati hamda magazini mavjud, to'g'rimi? Albatta. Buyurtma asosida barchalik jihozlar, qo'shimcha jihozlar albatta berishadi. Albatta aka. Endi tanlov o'zlarida, misol uchun kimdir sedanni yaxshi ko'radi aka, kimdir crossover yaxshi ko'radi. Ko'pchilik oilamga deb turib crossover xarid qilishadi. Kimdir misol ko'proq sedan mashinalarda, sportivni mashinalarda yurgisi keladi. Xohlasalar Jag G7 ni, xohlasalar Jag GS6 ni tanlashlari mumkin. Ikkalasi ham aka puliga bemalol arziydigan mashina. Mana bu orqa bagajlari aka GS6 ni elektronik, avtomatik. Aka bagaj keyiniga qarashingiz mumkin. Sayohatga ham chiqib ketaverasiz oila bilan. Qancha uchtiga o'z ichiga olar ekanda aka? Shunaqa. Xo'p. Aka narx to'g'risida albatta kameraga yozishadi yoki telefon qilsa, operatorlar ma'lumot berishadi aka, narxini aytmayapsiz. Xo'p, narx navoz haqida to'xtalib o'tamiz aka. Shu yerni kesing. Topsopvali. Xo'p, mashinalarimiz narxiga to'xtaladigan bo'lsak, Jag G7 mashinamiz narxi 253 millionni tashkil etsa, Jag GS6 mashinamiz narxi 314 million 800 mingni tashkil etadi. Bu albatta so'mda, o'zimiz valyutada, shartnomaga ham so'mda bo'ladi va to'lovini amalga oshirib, mashinalar aytganimda 20 daqiqaning ichida rasmiylashtirishingiz mumkin. Pastda raqamlarimizni qoldiradilar. 71lik 244-64 raqamlariga bog'lansangiz, operatorlarimiz, menejerlarimiz yana ham sizga ko'proq ma'lumot berishadi. Mashinalarimiz Cherez Zafarus emas, to'g'ridan to'g'ri o'zingizning nomingizga shot spravka bilan chiqadi. Tushunarli. Xo'p, so'rab qolamiz hurmatli obunachilardan. O videoga like bosib qo'ysin, kommentariyada yetkazib bera olmagan ma'lumotlaringizni yozib qo'ysin. Albatta aka, kommentariyada savollar bo'lsa bering. Biz endi ko'rib chiqamiz kommentlarni ham, javob berishga harakat qilamiz. Agar savolingizni telefon orqali olmoqchi bo'lsangiz, savolingizga javobi boyagi raqamlarga, pastdagi raqamlarimizga bog'lanib, kengroq ma'lumot olishingiz mumkin. Ekranda raqamlarimiz bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'ling. O'ylayman, ikkita to'liq ma'lumotlarni Muslim akam bilan berib o'tdi. Ikkita videoga like bosib qo'ysin hamda tanishlikni jo'natib qo'ysin. Ne var ki, ministre avrikalı like basıp duyuyorlar.